Doim o'zini sevadigan, doim hamma narsadan qulaylik qidiradigan do'stingiz uchun zo'r mebel. Bu mebelimiz Turkiyada ishlab chiqarilgan, juda ham sifatli bo'lgan, matolari моющий набоковый ткань, спинка lari ochiladi, juda ham qulay bo'ladi, kengayadi. Do'stingizni ofisiga qo'yib bersangiz ham dam oladigan payt bemalol ochib dam oladi. Undan tashqari kreslolarimizda shunaqa aylanadigan крутящий mexanizmlidir. Choklari ham juda ham zo'r ishlangan, shunaqa 360 gradusda aylanadigan mexanizmlar. Tikilish choklariga ham ahamiyat bersangiz, аккуратный ligi сразу yaxshi fabrikada ishlangani bilinadi. Modelimiz Turkiyadan tayyor keltirilgan. Komplektatsiyaga xarid qilgan mijozlarimizga bonus hadya sifatida кофейный stoliklarimizni qo'shib beramiz. Sifatlari a'lo darajada bo'lgan bu yumshoq mebelimiz sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga bonus so'zini qoldiring. Biz sizga bonuslarimizni olib ketishimiz uchun manzilimiz hamda yumshoq mebelimizni bahosini qoldiramiz. Hurmat bilan, Arlida mebel saloni.